Assalomu alaykum, hurmatli aziz kuzatuvchilarim. Aziz Instagram doshlarimiz, YouTube tarmoqlari orqali meni kuzatib borayotgan, qo'llab-quvvatlab turgan insonlarim, yaqinlarim, muxlisjonlarim. Bugun Xonqo tumani go'zal diyor, go'zal maskanimizda, qolaversa ko'rkam qad rostlagan Osiyo to'yi tantanalari saroyida chiroyli, fayzli qo'shaloq ayyom qo'shaloq to'yda bugun xizmatdaman. Bugun nabira to'ylariga bosh bo'layotgan, quvonib shodlanib aziz qo'llarini duoga ochayotgan Bog'bek ota, to'ylar muborak bo'lsin. Boljon onamizga, Munavvarjon onamizga to'ylar muborak bo'lsin. Qo'llari hamisha duoli, tillari hamisha kalomli bo'lgan Bog'bek ota, umringiz ziyoda bo'lsin. Munis muhtarama, poyi jannat, munis mo'tabar onajonlarimiz. Boljon ona, Munavvar ona, nabira to'ylaringiz o'ng bo'lsin. Qolaversa bugun mehmon va mezbonlarimiz bilan birgalikda shunday ko'rkam koshonada farzand to'ylar boshlab, oldimizga chiroyli to'kin dasturxon yozayotgan Ergashbek akamiz hamda Feruzaxon opamizni qo'shaloq farzand to'ylari. Barcha barchangizni chiroyli qad rostlagan go'zal tantanalar saroyi, Osiyo to'y tantanalari saroyiga mehmon va mezbonlarimiz, aziz hurmatli kuzatuvchilarimiz, barcha barchalaringizni lutfan xonadon sohiblari nomidan taklif etamiz. Bugun, azizlarim, barchamiz guvohligimizda Abrorbek hamda Hilolaxon singlimizni visol onlari. Qolaversa chiroyli, latofatli singlimiz Madinaxon singlimizni go'zal yor-yor to'ylari bo'lib o'tadi. Shunday ekan, ilohim bugungi davramiz bir chiroyli, fayzli o'tsin deya chiroyli niyat qilamiz. Bugungi kechamizni xushovoz san'atkori, elda yurtda aziz bo'lgan, barchalarimiz muxlis bo'lgan, barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan, yosh bo'lishiga qaramasdan o'zini ustozlarini duolarini olib, ota-onasini duolarini olib, bugun shunday elda yurtda aziz bo'lib yurgan san'atkorimiz Jaloliddin Baxtiyorov, xushovoz xonandamiz bugun xizmatda. Albatta, san'atkorlarimizga ijodlariga ulkan zafarlar, omadlar tilagan holda biz bismilloh deya yana xizmatlarimizni davom qildiramiz. Ilohim yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Go'zal diyorimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mudom yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsin. Xizmatingizda labbay deya Sohibaxon Suxandon xalfa xizmatingizda tursin.